bank rahbarlari o'zini mijozlar bilan uchrashib, undagi bankdan bog'liq muammolarni o'rganish, tadbirkorlikni jalb qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Shu bo'yicha bugungi uchrashuvimiz boshlaymiz. Bugun ko'pchiligingizga bilasizlar, bankimiz tomonidan kreditlar berilib turibdi aholiga. Bularning ko'pchiligi biladi, har bir oila tadbirkorlar orasida berib turgan kreditlar, ya'ni hokimiyat davlatnoma asosida berib turgan kreditlar, ya'ni jismoniy shaxslar 33 milliongacha, yuridik shaxslar 300 milliongacha ajratiladi. Keyingi kredit mahsulotimiz bu biznesga birinchi qadamdagi kreditimiz, bu 27% dan 2 yil muddatda o'zini band qilgan jismoniy shaxslar ajratiladi. Uchinchi kredit mahsuloti moliya ombog'i kreditimiz, bu naqd pul shaklida ajratiladi. Yillik foiz 25% dan 3 yil muddatga avval imtiyozli kredit olib foydalangan mijozlarni tadbirkorlarga yana kengaytirish maqsadida beriladi. Keyingi mahsulotimiz moliyaviy ko'mak. Bu garov asosida beriladigan kreditimiz bo'lib, 100 million so'mgacha jismoniy shaxsni bank plastik kartasi o'tkazib berish yo'li bilan ajratiladi. 25%. Keyingi mahsulotimiz bu kichik biznesni uzluksiz qo'llab-quvvatlash mablag'lari hisobidan, ya'ni PK 312 sonli qaror bo'yicha yuridik shaxslar ajratilgan kreditlarimiz. Bu tuman tarafasiga 18%, 23%gacha foiz stavkada ajratiladi. Yillik hozir bizda Xorazm viloyatida 20% ajratiladi 7 yil muddatda. Agar yana qo'shimcha savollar tushunmovchilik bo'lsa, eshitaman. Hech kimda savol bo'lsa, qo'shimcha o'zimga bersangiz bo'ladi.